Ha, Teshavoy, kelaver. Men ishxonamdaman. Ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Teshavoy, o'zingni bosib ol, yur, ichkarida gaplashamiz. Qani Teshavoy endi, gapirchi. Nima bo'ldi? Nega bunchalik shokdasan? Begzod aka, bilasiz, kecha Abdurahim akaning qizi Ruxsorani qabrga qo'ygan edik. Bugun ertalabdan qabristonga borsam, Ruxsora ko'milgan qabr ochiq. Ichida esa jasad yo'q edi. Nima? Jonsiz tananing kimga keragi bor ekan? Uni kimdir aniq o'g'irlagan. Maraz. Biz uni baribir topamiz. Jinoyatchiga jazo muqarrardir. Teshavoy, sen menga qabrni ko'rsat. Men shu paytgacha qanchadan qancha jinoyatlarga guvoh bo'ldim. Lekin bu... Ha, gap bu yoqdadir balki. Bu yerda etik izi bor. Taxminan 43-razmer. Men shubhalanadigan inson esa bitta.